Dada hamsiya chiqdi uydan. Voy jonim qayerga ketibdi? Hamsiya o'rmang. Yaxshimisiz? Qayerga ketyapsiz? Bozorga ketayotgandim. Mana boring. Nima qilasiz? Narsa barcha olsangiz kartochkalaringizni ko'tarib kelaman. Ha, yo'q, gap bo'ladi. Qishloqqa baribir. Mana 5000 menga bitta adnaraz bir olib keling. Burutni olaman-da. Хорошо. Rahmat jonim. Ha? Beva ayol ko'nglini olish. Aradan mag'lis. Hey, o'lgaysan sen. Nima qilyapman, nima ishing bor? Hey, ana shamsiyani ko'nglini olishim kerak bo'lolmayapman. Agar ko'nglini olsam, senga ham ona bo'ladi, bacham. Dada, men kinolarda ko'rganman. Unga kimdir hujum qilmoqchi bo'ladi, keyin siz uni qutqarasiz, sizga ko'ngil tushib qoladi. Rosta. Ha. Zo'r fikr-ku. Brend, suka, bu to'xta. Amsiyamdan narda to'xta, yo'g'uz. Amsiyajon, mana sizni qutqardim. Yomon urdim-a, gargamayli. O'z bilasizmi, sizda qalqon yigit menga kerak-da. Rahmat amsiya. Bacham yaxshimisan? Shunchalik ham uradlam, dada. O, ko'z qayinda berilib ketdim, bacham, kechirasan. Lekin muhimi men unga yoqdim. Yoqdingmi? Ha, endi uni yoqaman. Senga ona chop kelaman, hay?